Chehrasini oxirgi bor bir ko'ray deya yolboradi bu ayol. Bu kabi o'kinchda bo'lgan ayol bu yerda yagona emas. Yuzini ko'rsating. Mening yaqinim emasmikan deya iltijo qiladi bu onaxon. Alloh armanlarga o'lim bersin deya yig'laydi. Ularning Ganjadagi mahallalardan hozirda qolgani shu. Jabhadan uzoq bo'lsa ham, janglardan uzoqda qolmagan. Bu mahallaning asosiy ko'chasi. Hech qanday harbiy inshoot yo'q. Bizga Bakuning da'vo qilishchi uzoq masofaga uchuvchi roket qoldiqlarini ko'rsatishdi. Ular Armanistonni urush jinoyatlarida ayblamoqda. Bu aholiga tegishli joyning aniq nishonga olinishi. Odamlar yashab kelgan ko'p qavatli turar joy. Hujum tunda soat 2:00 ro'y bergan. Bu yerda otash kesin bo'lishi kerak edi, lekin to'la qonli urush davom etayotgan ko'rinadi. Vaziyat yomonlashadimi? Otashkesin yo'q bo'ldi deb o'ylayapsizmi? Vaziyatni baholash qiyin. Hozirda biz joriy ahvolni o'rganib chiqmoqdamiz. Agarda Armaniston Ozarbayjon aholisini nishonga olishni davom ettirsa, biz ularning harbiy inshootlarga qarshi lozim javobi qonuniy choralarni ko'rishga majbur bo'lamiz. Demak, qay biri otashkesinga rioya qilyapsizmi yoki hujumga javob qaytarasizmi? Hozirgi bosqichda biz otashkesinga rioya qilishga harakat qilmoqdamiz. Lekin albatta, agar ular ozari aholisini hujumga tutishga davom etsa, har qanday millat kabi biz ham o'zimizni himoya qilishga haqlimiz. Ozarbayjon halok bo'lganlarni dafn qilar ekan, uni ham raqib tomondagi aholi maskanlarini hujumga tutishda ayblamoqdalar. Otashkesin buzilgan bo'lsa ham, mutlaqo yo'qolgan emasdi. Bizim ondan ishimiz yo'qdi. Biz yalnız deylik. Ammo Ganjaning yo'qotishlari katta. Hujum ro'y bergan vaqtda Nishobaning nabiralari uyquda edilar. Ne onlardan o'lan olsun, ne bizdan o'lan olsun. Ular omon qolishdi. Lekin u Tog'li Qorabog' dardini tan oladi. Başa tushursiz, men istemerim. Ne onların? Hammamiz ham onamiz deydi u. Ular ham, bizlar ham. Yuraklarimiz qon.